Dünyada hududunun kattaligi bo'yicha Qozog'iston 9-o'rinda turadi. Poytaxta Ostona shahrining nomi tarjima qilinganda poytaxt ma'nosini beradi. 1991-yil 16-dekabr kuni sobiq Sovet ittifoqining tarkibidan ajralib o'z mustaqilligini e'lon qilgan. Qozog'iston hududida sayyoramizdagi eng katta ko'llardan biri Balxash ko'li joylashgan bo'lib, mazkur ko'l kattaligi bo'yicha dunyoda 5-o'rinda turarkan. Shunga o'xshash, siz so'ragan Qozog'iston haqidagi qiziq ma'lumotlarini Turfa Olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Qozog'iston uran qazib olish bo'yicha dunyo mamlakatlari ichida 3-o'rinda turadi. Sobiq Sovet ittifoqidagi yagona kosmodrom Qozog'istonda joylashgan bo'lib, unga Baykanur nomi berilgan bo'lib, undan birinchi parvoz eslab qoling, dunyo bo'yicha kosmosga birinchi parvoz bo'lgan. Bu kun tarixda 1961-yilda sodir bo'lgan va aynan shu kuni Yuriy Gagarin kosmosga birinchi bo'lib chiqqan inson nomiga ega bo'lgan. Qozog'istonda bugungi kunda 17 millionga yaqin aholi istiqomat qiladi. E'tibor bering, bu mamlakatda 130 ga yaqin millat hayot kechirar ekan. Endi fakt. Qozog'iston neft zaxirasi bo'yicha jahonda 7-o'rinda, gaz zaxirasi bo'yicha 6-o'rinda, uran zaxirasi bo'yicha esa 2-o'rinda turar ekan. Poytaxt Ostona dunyodagi eng yosh poytaxt shahar sanaladi. Unga 1999-yilda UNESCO tomonidan dunyo shahri unvoni berilgan. Shahar qurilishining loyihasini esa yaponiyalik eng tajribali va mashhur arxitektor Kisei Kurakawa loyihalashtirgan. Qozog'iston hududida joylashgan Xoja Ahmad Yassaviy maqbarasi va arxeologik kompleks hisoblangan tamg'ali UNESCO'ning dunyoning madaniy meroslari ro'yxatiga kiritilgan. Yer yuzi bo'yicha davlatlar o'rtasidagi eng uzun chegara bu Qozog'iston va Rossiya o'rtasidagi chegara bo'lib, uning uzunligi 7512 kilometrni tashkil etar ekan. Qozog'istonda joylashgan Turkiston shahri Qozog'istonning madaniy markazi sanaladi. Mazkur shaharga bundan 1500 yil oldin asos solinganini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Tarixiy ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, otlar Osiyo hududida ilk bora Qozog'iston hududida qo'lga o'rgatilgan. Bu degani birinchi suvoriylar ushbu hududda paydo bo'lgan degan gap bilan izohlanadi. Qozog'iston hududida joylashgan Charin darasi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Grand darasining 2-nusxasiga o'xshab ketadi. Bu yerdagi tog'larning rangi ham Colorado shtatidagi ushbu daraga o'xshab ketar ekan. E'tibor bering, Charin darasining uzunligi 154 kilometrni tashkil etadi. Qozog'iston olmaning va lola gullarning vatani hisoblanar ekan. Shuning uchun ham mamlakatning yirik shaharlaridan biriga shunday nom berilgan. Olma ota, ya'ni olmalar otasi. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Eng ajoyib ma'lumotlar oldinda.